Mat hindilden kuylaganda ohanglaring qo'shib-qo'shib o'rganaman sendan bilim ona tilim jonu dilim O'zbekiston iftixori til millatning nomus ori ardoqlaydi sevib elim ona tilim jonu dilim rahmat ona tilim senga bo'lgan sevgimni yuragim to'ridan izhor qilib qilaman qo'sh qo'llab tutayin senga mehrimni vatanim kabi seni cheksiz bilaman rahmat odam erkandek kichkanda ko'zlarini erkib yo'qdir zirqirardi bir joylari parovozda hol siratgan bug'doylarim oltinlarim badallarim ipaklarim ona tilim kechir meni ona tilim rahmat qizim